Urganch shahrida joylashgan Data o'quv markazidamiz. Bu yerda 160 nafardan ziyod o'g'il-qizlar IT sohasi bo'yicha o'z bilimlarini va malakalarini oshirmoqda ekanlar. Xo'sh, ular qaysi yo'nalishlarda tahsil olyaptilar va nimalarni o'rganadilar? Bu haqda sizga batafsilroq ma'lumot berishni maqsad qilganmiz. Markazning rahbari Shahzodbek Sobirov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Shahzodbek, mana kirib kelishimiz bilan o'zgacha bir dizayn asosida barpo bo'lgan mana shu o'quv markazingizni ko'rib, to'g'risi o'zimiz ham qandaydir bir boshqacha taassurotlarni ham o'zimizda tuyyapmiz-da. Keling, yaxshisi o'zingiz bu haqda gapirib bering. Bu yerda nimalar bo'lyapti o'zi? Bu yoshlar nimalar bilan band? Hozirgi kunda mana eng rivojlangan sohalar IT sohasi. Biz ularni bir qanchalarida, misol uchun mana veb dasturlash, Android dasturlash, video montaj, arxitektura dizayn yo'nalishlari bo'yicha yoshlarga tahsil berib kelyapmiz va hozirgi kunda bizda 20 dan ortiq o'qituvchi xodimlar ishlashmoqda va 160 dan ortiq, o'zingiz aytganingizdek, o'quvchilarimiz mavjud. Faoliyatimiz boshlaganimiz hali ko'p bo'lmadi, 6 oy vaqt bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, bu o'zi hozirgi o'quv markazi joylashgan hudud Hub Digital Coworking binosi hisoblanadi. Biz aynan mana shu coworking hududida joylashganmiz va bizda alohida xonalar yo'q. Bir paytning o'zida mana bu joyda video montaj yoki veb dasturlash ketsa, narigi tomonda arxitektura yo'nalishlari ketishi mumkin. Bu tomonda esa mana Android dasturlash yo'nalishlari ketishi mumkin. Mana bu yigit nimalar bilan shug'ullanyapti? Bizning asosiy nimamiz, programmamiz, do'konlarga, tarqatuvchiga, kafe nimalarga programma qo'yib beramizda. Demak, siz bu yerda xizmat ko'rsatasiz, to'g'rimi? Shu yerda ishlaymizda, xizmat ko'rsatamiz. Tayyor ofisda bu yer. Shuraga kelib ishlaymiz. Bundan buyog'iga hamma nimaga o'tish kerak, direktorankaga, uga o'tmasa yutkazadi-da o'zi buyog'iga. Raqobatbardoshlikni oshirish uchun ham demoqsiz. Har taraflama qulaydi o'ziga nimalarni, kunlik otchotlarni, hamma nimalarni ko'rib boradi, foyda zararlarini, qanday tovar sotilyapti, qanday tovar sotilmayapti, hammasini qo'l uzun qo'lida bo'ladi. Shahzodbek, mana ko'ryapmiz, bu dargohda nafaqat o'qiyotganlar, balki pul ishlayotgan tengdoshlaringiz ham bor ekan. Albatta, bu Hub Digital Coworking binosiga mana individual ishlaydigan dizaynerlar bo'ladimi, programmistlar bo'ladimi yoki bo'lmasam buxgalterlar bo'ladimi, o'sha insonlar ham mana shu joydan ijaraga olib, o'zlari kelib mustaqil ravishda ishlashlari mumkin. Bular uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Misol uchun mana coffee break imkoniyatlari bor yoki bo'lmasam har birta stolga alohida internet kelgan, o'zini kompyuteri bilan kelib, ofis sifatida mana shu joydan ham foydalanishlari mumkin va o'quvchilarimiz ham bir paytning o'zida mana shunaqangi insonlar bilan, ya'ni muloqotga kirishib, ularni sohasini ham o'rganishlari mumkin va maslahatlashib, yangi g'oyalarni amaliyotga joriy qilishda ham aynan bizni yutadigan yerimiz, plus tomonimiz desa ham bo'ladi, networking yordam beradi. Bir-biri bilan fikr almashishga yordam beradi. Aynan mana shunaqangi jarayonda yangi g'oyalar paydo bo'ladi yoshlarda. Hozir mana ko'ryapman, juda ham bu yerda ko'p o'quvchilar, mana ishlayotganlar bor, lekin shovqin yo'q. Hamma qandaydir bir ish bilan band. Ularga hozir 2-chi oyda o'qishyapti, veb dasturlashda HTML CSS va ayni paytda Node.js degan dasturlash tili bo'yicha ta'lim olishmoqda. Endi dasturlash tillari yo'nalishlarga bo'linadi: PHP, Node.js yoki bo'lmasam Python, Scala dasturlash tillari bor va bu hammasi bitta narsaga xizmat qiladi, ya'ni bu sayt yaratish, internetda avtomatlashtirilgan tizimlar yaratish. Bu hozirgi kunda juda ham ommalashgan. Mana shu talab nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda hozir rivojlanib borayotgan sohalardan biri. Veb dasturchilar, Android dasturchilar, kompyuter texnologiyalari sohasida eng ilg'or kasb egalari hisoblanadi. Endi mana shu yerda tahsil olayotgan o'quvchilar aynan qaysi yo'nalishlarda juda ham bir yaxshi, faol va o'z natijalariga erishyaptilar? Endi hammada qiziqish har xil. Bir kimdir veb dasturlashdan yoki Androiddan yoki bo'lmasam grafikadan kelsa, kimdir umuman arxitektura yo'nalishida juda ham yaxshi bo'lishi mumkin. Va aynan biz ham o'quvchilarni mana shu qiziqishlarini ko'rib, kelgan paytda har bitta dars jarayoniga, misol uchun, ishtirok qilib ko'rish uchun unga vaqt beramiz, sharoit beramiz, misol uchun stollarni qo'yib beramiz, dars jarayonida guvoh bo'lsin. Bu kasb men uchunmi degan narsa. Aynan bizning o'quv markazini ham yutgan tomonimiz nimada bo'ldi? O'zbekiston juda ham ko'p o'quv markazlarini o'rgandik. Ularda nima yo'q? Ularda ko'pchilik o'quv markazlar kompyuter bilan ta'minlanadi.
Biz kompyuter ham berdik. Nimaga? Yoshlar avval mana shu sohani tushunishi kerak. Kompyuterning imkoniyatini anglashi kerak. Ana shuning uchun ham 3 oylik o'quv kurslarimizda o'quvchilar o'zini topa olsagina, keyin yana keyingi 3 oylik kurslarimiz ham bor va bu professionallar uchun. Mana shu markazni qandaydir bir kengaytirish yoki boshqa rejalar ham bormi? Albatta. Hozirgi kunda mana yana 3 ta yangi yo'nalishni ochish niyatimiz bor. Bu fotograflik kurslari, buxgalteriya yo'nalishi va yana bastakorlik yo'nalishlari bo'yicha rivojlantirish va tumanlarimizda ham alohida filiallarni ochishni hozirgi kunda reja qilyapmiz. Xudo xohlasa 1 yildan keyin o'quv markazi 100% bepul tarzda ta'lim berish kerak. Bizning strategik maqsadimiz bo'yicha, ya'ni biz o'zimizda o'qigan yoshlarni o'zimiz ish bilan ta'minlab, o'zimiz mahalliy bozorni ta'minlab, mahsulot bilan IT sohasidagi va chet el bozoriga ham kirib borib, eksportga chiqadigan bo'lsak, albatta undan keladigan daromad evaziga biznesni moliyaviy xavfsiz tomonga chiqarsak, albatta o'quv markaz bepul tarzda yoshlarga ta'lim berishni boshlaydi. Bu bizning 1 yillik rejamizda bor. Men sizni diqqatingizni bitta narsaga qaratmoqchiman. Mana hozir mana shu hududimizda ofis dasturlarida ishlash yo'nalishi kurslari bo'lyapti va aynan biz o'quv markazi o'zining qadriyati bo'yicha, falsafamiz bo'yicha har bitta sohaga kompyuter texnologiyasidagi innovatsion yondashamiz deganimiz. Lekin ofis dasturlari hisoblangan Word, Excel bo'ladimi yoki PowerPoint dasturlariga qanday qilib innovatsion yondashish mumkin? Va aynan biz mana shuni ham yo'lini topdik va bunda bizni bizda muallimlik qilayotgan mana Jamshidbek sizga hozir alohida intervyu bo'lib tushuntirib beradilar. Assalomu alaykum. Jamshidbek, buni kengroq bizga tushuntirib bering. Bu yerda nimalar bo'lyapti va bu Shahzodbek aytayotgan dastur qanaqa ishlaydi? O'zim Xitoy davlat universitetida o'qiyman. Ha. Shunday o'rgatadi bizga o'qituvchilarimiz u yerda ketma-ket ketish kerak. Hamma narsa standart bo'lsa ketish kerak-da. Ha. O'shalarni hozir bizga shu o'quvchilarga o'rgatib, keyin to'g'risi Yevropada smart va nimalar ko'payib ketganda, bu degani misol uchun u yoqda hamma narsa avtomatlashgan. Ha, hozir biz avtomatlashtirishni o'rgatyapmiz o'quvchilarga. Bu degani misol uchun hozir shu yerga keladigan hamma o'quvchilarga bejik berganmiz. Bejik yordamida skener qiladi, darsga keldi, kelmadi, shuni aniqlaymiz. Keyingi navbatda misol uchun avtomatlashtirish, ya'ni telefonimizda skaner qilamiz. U tekst misol uchun kimdir tekstni kitobdan ko'chirib yozib o'tirmaydi, avtomatik telefon skaner qilib, o'zi Wordga yozib qo'yadi. Yoki bo'lmasa ishchi, kimdir ishchi bo'lib keladi. Skaner qiladi, ishchi avtomatik kompyuterga bazaga kirib turadi. Bu degani faqat o'sha Office Word dasturlarida shu orqali bundan tashqari kompyuterni foydalanish, ya'ni har xil foydalanish bor. Kimdir yaxshi usulda foydalanadi, kimdir bo'lmasa boshqacha yo'nalish bo'lsa. Uni demak, bor imkoniyatlardan to'liq foydalanish. To'liq foydalanishni ko'rsatib, shuni o'rgatib kelmoqdamiz. Office dasturlash kursi shuncha ochilib, data o'quv markaziga xizmat qilyapti. Demak, bu ortiqcha vaqtni ham yo'qotishimizni oldini olar ekanda. Ha, shunaqa. Bizga proyektlar berilgan, shu proyektlar asosida portfolio qilib tayyor qilamiz. Word ishlaydimi yoki bo'lmasa Excel ishlaydimi yoki bo'lmasa PowerPointmi? Hammasini portfolio qilib olib qo'yamiz bu yerda. Ya'ni u kimisi, misol uchun shu yerni bitirib ketgan o'quvchimiz qayerga deb ishga kirganda ham shu portfoliosini ko'rsatib, bemalol ishini bajarishi mumkin-da. Ha, demak, mana shu yerda o'qigan o'quvchi elektron tizim orqali ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Shahzodbek, mana ko'ryapmiz, bu yerda asosan yoshlar. Endi bugun zamon o'zgaryapti, taraqqiyot degandek, nima deb o'ylaysiz? O'rtacha necha yoshdan keyin bu yo'nalishlarni o'rganish qiyin demoqchiman? Ya'ni mutaxassislik doirasida mana shu yo'nalishlarda o'qish uchun necha yoshdan qabul qilasiz? Ma'lum bir chegara bormi bu yoshda? Endi hozir bizni o'zimizni ko'pchilik bizga qiziqayotgan, bilayotganlar bu yoshlarni o'zi ham juda ham qiziqadi. Lekin bizni o'zimiz minimal chegara qo'yganmiz. Bu 12 yoshdan kichiklarni ololmaymiz. Chunki unga alohida metodologiya bo'yicha o'tishimiz kerak. Chunki yoshlarni alohida interaktiv usulda o'tish kerak. Dars jarayonlariga ularga alohida munosabat ko'rsatgan holatda o'tishimiz kerak. Aynan undan kattalarga nisbatan esa men hech qanaqa chegara qo'ymayman. Inson 60 yoshda bo'ladimi, 70 yoshda bo'ladimi, agar u tayyorman, shu narsalarni o'rganishga xohlayman deb ichki xohish bilan keladigan bo'lsa, menimcha hamma narsa imkoni bor. Inson o'ziga bog'liq. Lekin yoshlarga albatta ularga yo'nalish bering. Kattalarda esa tajriba yuqori, hayot tajribasi yuqori. Shuning uchun ham ularda o'rganish xohishi kuchli bo'lsa, menimcha hamma narsa o'zlashtirisha oladi. Misol uchun
mana bu guruhimizda ham hozir bitta bir narsani ko'rsataman. O'zimizning jamoadoshlar tomonidan qanday bir yangi bir umuman dunyoda prototipi o'xshashi bo'lmagan yangi loyihaga qo'l urilgan o'sha loyihani hozir sizlarga ko'rsataman. Bu loyiha bo'yicha allaqachon bizning komanda patent oldik. Shuning uchun ham bemalol ko'rsataman. Mana bu narsada mana ekranda ko'rishingiz mumkin, Xiva. Xivani 3D modeli. Bu haqiqiy Xivadan deyarli farq qilmaydi. Mana haqiqiy quyosh, ya'ni virtual, vizual tarzda mana bu yerda mana odam. Bu orqali bizi bu Xivani turizm nimasini salohiyatini ko'rsatishimiz mumkin. Qanaq qilib? Misol uchun buni oddiy Xivaga sayohatdan nima farqi bor? Bu hozir mana hali tugallanmagan jarayon. Buni hali ish boshlanganiga 3-4 oy bo'ldi. Mana bu nima orqali loyiha orqali alohida sayt yaratib, o'sha saytga mana shu Xivani aylanib yurish imkonini beradi. Faqat bunda yana qo'shimcha bizda elementlar bor. Qanaqa element? Misol uchun biz 19-asrning oxiri, 20-asrning boshlarini gavdalantirish maqsad qilganmiz. O'sha paytda xon bo'lgan, xon Xiva bo'ylab yurishi, mana shu jarayonda cho'g'irmali insonlar mana shu yerda yurishi, qushlarning uchishi, kerak bo'lsa qishni, yozni gavdalantirib bera olishimiz mumkin va bundan tashqari xon qabuli, kutish nimasi, bozorlar qanaqa bo'lgan, o'sha 19-asrga virtual tarzda sayohat qilib tasavvur paydo qilishimiz uchun. Demak, tarixni gavdalantirib berishimiz mumkin. Bu yerda esa sayyoh mana shu jarayonlarga, mana shu odam nigohi bilan har bitta jarayonga mana ko'ryapsiz. 90% reallikda bo'lyapti mana Xivani nimasi. Agar odamlarni oldiga borganda qaysir otni yonidan o'tib ketsa, otni tovushi o'sha insonga ko'rinadi va buni biz Xivada alohida alohida xonalar qilib Verbox tizimi orqali ham ko'rsatsak bo'ladi. 1.5 oy bizda o'qigan yoshlar hali 4-5 ta yoshni qilgan ishi. Mana shu loyihani o'zini mana turizmni rivojlantirish nima qo'mitasi o'zi 3 milliard so'mdan ortiq pulga baholagan. Mana shu loyihani o'zi. Endi buni hozir Xivani qildik. Ertaga Buxoroni qila olmaymizmi? Samarqandni qila olmaymiz. Qila olamiz albatta. Kim bilan? Jamoa bilan. Qani o'sha jamoa? Endi kirib kelish kerak. Yoshlar mana shunaqangi innovatsion yo'nalishlarni o'rganish kerak. Mana o'zim ham bitta nimani misol qilaman. Davlatimizda hozir bor bo'lgan, mavjud bo'lgan hal qilishi lozim bo'lgan muammolar bor. Iqtisodiyotni ko'tarishimiz lozim. Mana prezidentimiz o'zi jon kuydirib gapiryaptilar. Kambag'allikni qisqartirish, bandlikni ta'minlash, yoshlar bandligi, ayollar bandligi va umuman har bitta sohada turizm sohasi bo'ladimi, ta'lim sohasi, sog'liqni saqlash yo'nalishi bo'ladimi, har bitta sohada rivojlanishni yagona yo'lini ko'raman men o'zim innovatsiyalar orqali. Hayotimizga innovatsiya kerak. Har bitta sohaga yangicha qarash, yangicha texnologiyalar bilan kirish kerak. Chunki O'zbekiston 2030-yilgacha hamma soha avtomatlashadi. Kompyuterni bilmaslik ishsiz qolishdek gap bo'ladi. Ko'pchilik sohalar yo'qolib ketishi ehtimoli baland bo'lyapti. Shuning uchun ham kompyuter texnologiyalarini men yoshlarga maslahat beraman. Qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, mayli kurslarga qatnamasa ham internet orqali onlayn kurslarni yozilgan holatda kompyuter texnologiyalarini o'rganishlarini maslahat beraman. Hozir mana jamiyatimizda endi shakllanyapti kompyuter bo'yicha. O'ylaymanki, yaqin orada albatta bu muammo ham hal bo'ladi. Kompyuterlar orqali mana yoshlar agentligi tomonidan yoshlarga kompyuter olib berish bo'yicha davlat tomonidan subsidiyalar ajratilishi masalasi muhokama qilinyapti. Menimcha mana shu yaqin bir necha oy ichida bu davlat dasturiga kiritilib, alohida yangi yangiliklarni eshitamiz degan umidimiz bor. Men keldim, sotadigan kompyuter mana bossa bilmayman, vaqtimda kompyuter keyin latif hamma narsa kimda bo'ladi dedim yo'q ansat tarafim boshim ansat deb dasturlash kursi zo'r ekan oyoqdi. Xorazm viloyatida o'z faoliyatini yuritayotgan ushbu nodavlat innovatsion texnologiyalar ta'lim markazi ayni hozirgi davr talabi bo'lgan IT sohasini rivojlantirish bosqichidagi mamlakatimiz hayotida muhim ahamiyatga ega. To'g'risini aytsak, ijodiy guruhimiz bilan ko'pi bilan 2 soat mobaynida markaz faoliyatini tasvirga olish jarayonida bu yerdan o'zimizga xulosalar oldik. Muhim hayotimizga tobora kirib kelayotgan IT yo'nalishini o'rganishimizga bo'lgan ulkan motivatsiya berdi.